aziz kuzatuvchilar kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bossing asosiy videolarimizga layk like bosib do'stlaringizga ham ulashing bu bilan siz han ecademiy o'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz oxirgi bir nechta videolarda biz ovoz berishi mumkin bo'lgan erkaklar ulushi va ayollar ulushi o'rtasida jiddiy farq bor yoki yo'qligini aniqlashga harakat qildik va oxirgi videoda biz erkaklar va ayollar nisbatidagi farq uchun 95 foiz ishonch oralig'idan foydalanishni taxmin qildik bu videoda men qilmoqchi qi bo'lgan narsa savolni to'g'ridan to'g'ri berishdir yoki farq borligini ko'rish uchun to'g'ridan to'g'ri gipoteza testini o'tkazishdir shunday qilib men nol gipotezani tuzib olishim kerak bizda nol gipoteza demak bizda nol gipoteza farq yo'q ekanligini bildiradi ya'ni farq yo'q ekanligini anglatar ekan ya'ni erkaklar va ayollar qanday ovoz berishlari o'rtasida farq yo'q yoki boshqacha qilib aytganda nomzodga ovoz beradigan erkaklar ulushi nomzodga ovoz beradigan ayollar ulushi bilan bir xil bo'ladi ya'ni bizda p bir teng bo'ladi pi ikkiga yoki boshqacha qilib yozsak bizda bu hosil bo'ladi p bir ayrilgan p ikki teng nol hosil bo'ladi ya'ni ular orasida farq yo'q deb aytishimiz mumkin ekan bizning muqobil gipotezamiz esa farq mavjud ekanligini ko'rsatadi ya'ni bizning ushbu muqobil gipotezamiz farq bor degan g'oyani ilgari suradi va bizda bu yerda p1 teng emas p2 bo'ladi va bu yerda ham p1 ayrilgan p2 teng emas 0 ga bo'lar ekan va biz gipoteza testini 5% fayız, ahamiyatlilik darajasi bilan o'tkazishimiz kerak bu yerda bizda alfa besh ga teng bo'lar ekan keling biz doimgidek nol gipotezani to'g'ri deb faraz qilamiz demak biz faraz qilamiz ya'ni bu yerda faraz qilamiz faraz qilamiz demak bu yerda bizda nol gipoteza to'g'ri bo'lsin to'g'ri bo'lsin biz nol gipotezani to'g'ri deb faraz qilsak namunaviy nisbatlarimizning haqiqiy farqini olish ehtimolini aniqlashimiz kerak bo'ladi ya'ni bizda bu qanday bo'ladi bu bizda bo'ladi demak bu yerda ehtimollikni demak yozib qo'yamiz ya'ni erkaklar va ayollar namunasi nisbati o'rtasidagi haqiqiy farqni olish ehtimolini aniqlaymiz ya'ni biz bu yerda P1 ayrilgan pi ni aniqlar ekanmiz va bu yerda bizda nol gipoteza to'g'ri deb hisoblasak va agar bu ehtimollik 5% dan kam bo'lsa ya'ni bu yerda kam bo'lsa 5% dan biz nol gipotezani rad etamiz demak biz nol gipotezani rad etar ekanmiz nol gipotezani rad etamiz etamiz deb yozib qo'yamiz xo'sh buni qanday qilamiz agar biz nol gipotezani qabul qilsak va bizga farq yo'q ekanligini p1 va p2 nisbatlari teng ekanligini ko'rsatadi demak bu bizga ushbu p1 teng p ikki ekanligini ko'rsatadi va yuqoridagi chizmada o'rtacha qiymat nolga teng bo'lib qoladi ya'ni bu yerdagi ushbu qiymatimiz nolga teng bo'lib qolar ekan va u holda demak ushbu ifoda ya'ni p chiziqcha bir ayrilgan p ikki chiziqcha teng nol butun mingdan ellik bir bu yerda ya'ni ushbu ifoda bu yerda demak nol butun mingdan ellik bir farqni olish ehtimoli qanday bo'ladi buning uchun biz z qiymatini aniqlaymiz bu bilan biz nol butun mingdan ellik bir o'rtacha qiymatdan qancha standart og'ish uzoqda ekanligini aniqlaymiz va ahamiyatlilik darajamiz bilan solishtirishimiz kerak bo'ladi agar u besh foizdan kam bo'lsa biz nol gipotezani rad etamiz shunday qilib keling birinchi navbatda z qiymatini aniqlab olamiz ya'ni bu yerda bizda z qiymati haqiqiy farq nol butun mingdan ellik bir edi demak bu yerda nol butun nol ellik bir edi va biz bundan taxmin qilingan o'rtachani ayiramiz nolni ayiramiz va keyin biz buni taqsimotning standart og'ishiga bo'lishimiz kerak demak biz bu yerda kasr chizig'ini chizib olamiz va ushbu bu yerda pi 2 chiziqcha demak shu bo'lib olishimiz kerak bo'ladi ya'ni taqsimotning standart og'ishiga ana endi demak ushbu standart og'ish nimaga teng bo'ladi ya'ni mahrajdagi standart og'ish bizda nimani beradi va biz buni yuqorida demak formulasini yozib qo'ygan edik ya'ni bu ushbu ko'rinishga ega edi ana endi biz buni qaytadan yozib olsak bu yerga biz buni qaytadan yozib olamiz bu bizda de qanday formula edi bu bizda formula demak standart og'ish standart og'ish teng deymiz va bu yerda biz kasr chizig'ini chizib olamiz p1 1 minus pi bir bu yerda 1000 deymiz va qo'shamiz kasr chizig'i p2 1 minus pi ikki va bu yerda ham 1000 deb yozib qo'yamiz va bularni biz demak kvadrat ildizni olishimiz kerak bo'ladi chunki bizda bu standart og'ish va endi nol gipotezada biz demak ushbu P1 teng P2 deb tasavvur qilishimiz kerak bo'ladi demak bizda tasavvur qilamiz ya'ni tasavvur qilamiz bizda demak P1 teng pi ikki va ular umumiy demak biz buni tasavvur qilib oldik shuni hisobga olib biz buni boshidan yozib chiqishimiz mumkin bo'ladi demak bu bizda teng bo'ladi 1 taqsim bir taqsim ming ya'ni men buni 1 taqsim ni qavsni tashqarisiga chiqarib olyapman va bu yerda bizda pi 1 minus pi qo'shamiz p 1 minus pi hosil bo'lar ekan ek demak biz buni yozib oldik va bu yerga men demak ushbu kvadrat ildizni olib qo'yaman va buni biz soddalashtirsak bu yerda bizda hosil bo'ladi demak kasr chizig'i 2p 1 minus pi hosil bo'ladi va bu yerda mahraj uchun mingni yozib qo'yaman demak buni biroz pastroqqa sursak ana endi men demak kvadrat ildiz olishimga to'g'ri kelar ekan demak biz buni yozib oldik bu yerda biz hali ham pini bilmaymiz ya'ni ushbu pini biz hali ham nimaga teng ekanligini bilmaymiz ya'ni haqiqiy nisbatni biz bilmaymiz ammo biz buni namunalarimiz yordamida taxmin qilishimiz mumkin bo'ladi va endi biz erkaklar va ayollar o'rtasida hech qanday farq yo'q deb faraz qilganimiz sababli ya'ni biz nol gipotezani to'g'ri deb taxmin qilganimiz sababli biz bu haqiqiy nisbatni aniqlash uchun uni ikki ming namuna hajmi sifatida ko'rishimiz mumkin shunday qilib biz p ni namunaviy nisbat bilan almashtira olamiz ya'ni bu yerda biz namunaviy nisbat bilan almashtira olamiz va bu bo teng bo'ladi bizda demak p chiziqcha bizda teng bo'ladi kasr chizig'i demak 1000 emas balki 2000 deb o'zgartiramiz namuna hajmini va bizda erkaklar uchun 642 ta demak bu yerda biz yuqorida avvalgi videolarimizda ta'kidladik ya'ni erkaklar uchun 642 ta va ayollar uchun 591 ta ha degan javob bor edi demak biz buni yozib qo'yamiz biz bulardan foydalanamiz ya'ni erkaklar uchun 642 ta va ayollar uchun 590 bar edi ana endi biz buni hisoblasak bu yerda hosil bo'ladi ikki demak, buyurdu, uc, va, uc, va, buyurdu, demak va, xoplesek, bu yerda 3 va 3 va bu yerda demak 12 hosil bo'ladi va biz buni kalkulyator yordamida hisoblasak bu bizda taxminan nol butun oltmish bir degan qiymatni beradi ya'ni nol butun o'n mingdan demak 6165 degan ifodani berar ekan ana endi pini o'rniga p chiziqcha qiymatini qo'yib standart og'ishni hisoblab ko'ramiz buni kalkulyator yordamida hisoblasak ya'ni bu yerda demak biz ushbu qiymatni bu yerga qo'yib turib hisoblaymiz shunda bizda bu nimaga teng bo'ladi biz buni kalkulyator yordamida hisoblasak bu taxminan teng bo'ladi bizda bu taxminan teng bo'ladi 0 butun 0,2,17 ikki o'n yetti standart og'ishga teng ekanligini aniqlashimiz mumkin demak zet statistika formulasi mahraji bu yerda bizda teng bo'lar ekan ya'ni bu yerda teng bo'lar ekan nol butun nol ikki teng bo'lar ekan endi z qiymatini hisoblaymiz va bu taxminan demak biz ushbu formulani hisoblasak bu, formulan bu yerga men uni boshidan yozib qo'ysam demak z qiymatimiz teng edi bu yerda nol butun nol ellik bir demak minus nolni yozib o'tirmaymiz va taqsim deb nol butun nol ikki o'n yetti deb yozib qo'yamiz va bu taxminan ikki butun yuzdan o'ttiz beshga teng bo'ladi demak bizda z qiymatimiz taxminan ikki butun yuzdan o'ttiz besh chiqar ekan demak biz nima qildik biz nol gipotezani to'g'ri deb tasavvur qildik demak yuqorida biz nol gipotezani to'g'ri deb faraz qildik so'ng o'rtacha qiymat 0 ga teng bo'ldi va z qiymatini ikki ga teng ekanligini keltirib chiqardik va bu o'rtacha 0 dan butun standart og'ish uzoqda bo'lishiga ekvivalent hisoblanadi endi 0 gipotezani rad qilish uchun bu bizning ahamiyatlilik darajamizdan kichik bo'lishi kerak keling buning uchun minimal z qiymati nechaga teng bo'lishi kerakligini ko'rib chiqaylik va men z jadvaliga qaytaman ya'ni bizda 5% ahamiyatlilik darajasi bor edi ana endi men buni demak shu yerda z jadvaliga e'tiboringizni qaratsam bu yerda bizda z jadvali mavjud va endi biz nima qilamiz ko'rib turganingizdek bu bizning z jadvalimiz va bu yerga biz yangitdan taqsimotni chizib olamiz yangitdan biz chizib olamiz demak u taxminan shu ko'rinishda bo'lar ekan va demak biz ushbu sohalarni ajratib olamiz va ushbu sohaga diqqat qilishimiz kerak bo'ladi demak bu bizda ikki yarim foizni tashkil qiladi chap tomon ham xuddi shunday bo'ladi ya'ni chap tomon ham xuddi shunday ikki yarim foizni beradi va o'rtadagi soha bizda to'qson besh foizga teng bo'ladi shunday qilib biz ushbu kritik z qiymatini aniqlashimizga to'g'ri keladi ya'ni ushbu z kritik nuqtani aniqlashimizga kritik nuqtani aniqlashimizga to'g'ri keladi endi z kritik qiymatini aniqlaymiz biz buni avvalgi videoda aniqlagan edik ya'ni u ushbu nol butun to'qson yetti ellik qiymatini ko'rsatar edi va u ko'rib turganingizdek bir butun to'qson olti ya'ni bir butun yuzdan to'qson oltiga e teng bo'ldi demak bizda bu teng ekan bir butun yuzdan to'qson olti e zet kritik qiymatga ana endi bu bizga nimani anglatadi bu bizga beradi ya'ni bu yerda men shu yerga yozib qo'yishim kerak bu bizga beradi demak bu bizga beradi Z statistikasini Z statistikasini bir butun to'qson ya'ni bir butun yuzdan to'qson oltidan kattaroq tanlab olish kattaroq tanlab olish tanlab olish tanlab olishning deymiz besh foizlik ehtimoli bor ehtimoli bor ekan demak biz shu narsani aniqlashimiz mumkin bo'ldi ana endi masalaga qaytamiz biz tze statistikasi jadvalidan foydalanib bo'ldik ana endi masalaga qaytamiz quyida biz nol gipotezani to'g'ri deb hisoblagan holda 2.135 z statistikasini tanladik ya'ni ushbu ko'rsatkichni va demak bizda de buni xuddi shu ko'rinishda yozib qo'yishimiz mumkin bu yerda ehtimolligini va bu yerda biz yozishimiz mumkin qachonki demak nol gipoteza to'g'ri bo'lsa deb va bu bizda 5 foizdan kichik bo'ladi ya'ni nol gipotezi to'g'ri bo'lsa uni tanlab olish ehtimoli 5 foizdan kam bo'ladi degan edik va bu kritik z qiymatidan ko'ra ekstremalroq qiymat ekan va u demak bizda taxminan shu yerlarga to'g'ri keladi ya'ni biz chizgan taqsimotga demak e'tibor beradigan bo'lsak u taxminan shu yerlarga to'g'ri kelar ekan taxminan shu yerlarga to'g'ri keladi ana endi biz nima qilamiz demak biz masala shartida qo'ygan savollarimizga javob topib bo'ldik va bu kritik z qiymatdan ko'ra ekstremalroq qiymat ekan degan fikrga bordik shuning uchun biz nol gipotezani demak rad qilishimiz kerak ekan ya'ni biz ushbu nol gipotezani rad qilishimiz kerak ekan va biz nomzodga ovoz bermoqchi bo'lgan erkaklar va ayollar ulushi o'rtasida farq bor degan fikr tarafdorimiz ya'ni biz muqobil gipotezani qabul qilar ekanmiz